O'rtoqlar, peshko'ylak haqiqiy мужик lar uchun maxsus. Zohid, bos! Bu hayotda ne ishlar bo'lishi bor. Zo'rman dema, zo'rini ham sinishi bor. Kibrlanib, qovoq solib, bo'yin cho'zma. Peshkuni ham o'zlarini bo'risi bor. Kibrlanib, qovoq solib, bo'yin cho'zma. Hokimiyatni ham o'zlarini bo'risi bor. Yeyman dema o'zga qo'lidagi oshni. Suqaverma hamma joyga aziz boshni. Maqtanguncha bor ko'changga tergin toshni. Bankirlarni ham o'zlarini bo'risi bor. Ey, maqtanguncha bor ko'changga tergin toshni. Buxgalterlarni ham o'zini bo'risi bor. Наливай. Abdul aka, hokimiyatdagilar, buxgalterlar, bankirlar haqida qo'shiq aytdik. Qo'shiqchilar bilan blogerlar haqida qo'shiq aytmasak, xafa bo'ladi. Давай, bos. Ahmoq odam qolgani yo'q bu zamonda. Qo'rqoq odam qolgani yo'q bu zamonda. Bitta zo'r bor, u ham bo'lsa bu osmonda. Blogerlarni ham o'zlarini bo'risi bor. Qo'shiqchilarni ham o'zlarini bo'risi bor. Qancha mardlar hali tirik o'lgan emas. Azamatlar hali tirik o'lgan emas. Peshku hech on darvozasiz qolgan emas. Quruvchilarni ham o'zlarini bo'risi bor. Hey, shahar hech on darvozasiz qolgan emas. Soliqchilarni ham o'zlarini bo'risi bor. Ey, taksichilarni ham o'zlarini bo'risi bor.